Alhamdulillah, Alloh o'z bilan ishimizni tugatib oldik. Razmerlarimizni inshaalloh qisqacha yana bir tushuntirib o'tamiz. Mana shu birinchi stupenka, ikkinchi va uchinchi plashatkasi 1.72 bo'lgan devordan kengligi. 1.72 sababi kengroq qilishimizning sababi bu yerga stilaj, ya'ni tufli qo'yadigan qo'ysalar, shtobi joy tor bo'lib qolmasligi uchun. Sababi bu zinapoyaning ustiga gilam solishar ekan. O'shani hisobiga kengroq qildik. Juda chiroyli chiqdi. Misol darvozadan mehmonlar kelgandan keyin kengina, tiqilib qolmaydi odam, bemalol chiqib tushaveradi. Zinapoyamizning kengligi, zinapoyamizning o'zining kengligi 1.40 bo'lgan. Balandligi stupenkamizning balandligi mana shu ko'rib turgan balandligini 13,5 sm ga 30 sm bo'lgan. Zinapoyamizning yoni rovni bo'lgan. Plashatkamiz bor tepada. Ozgina plashatkamizning tepasini oysimon qilib o'rganmiz. Zinapoyamizning tak ko'rinishi qismi oddiy, ya'ni skromniy, tekis zinapoya. Mana shu yerda ham oddiy, skromniy, tekis zinapoya qilganmiz. Bu yerda plashatkamizni esa ozgina oysimon qilib, shtobi ertaga nержавейка qilganda sal ozgina fasonli bo'lib tursin deb shunaqa niyatda uy egalari bizga tushuntirdilar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha qilib berdik. Qilib bergan ishimiz ma'qul kelgan bo'lsa sizlarga ham albatta like bosib qo'yasizlar degan umidamiz. Plashatkamizga ikkita 8 ga 8 li metallический profil o'rnatganmiz. 25 sm pastga teshilgan armaturasi bor ichida, 10 torli armaturasi bor. 10 torli armatura solganmiz shunga. Qiltkashlarimiz sizlarga manzur kelgan bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, like bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol yoki shunga o'xshash beton zina xizmat zakazlaringiz bo'lsa, opisiya telefon nomerimiz bemalol murojaat qilaverasizlar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmasdan bizning kanalimizni kuzatib boringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh yaxshiliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.